Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimiz algebradan. Bugungi mavzuyimiz trigonometriyaning yana bir muhim, juda ham qiziq bo'lgan mavzulardan biri, asosiy trigonometrik ayniyatlar haqida gaplashamiz bugungi mavzuyimizda. Asosiy trigonometrik ayniyatlarni keltirishdan oldin birlik aylanani chizib olamiz. Birlik aylanani chizganimizdan keyin birinchi trigonometrik ayniyatimiz bor, hammamiz biladigan sin kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa birligini bilamiz hammamiz. U qaytdan kelgan. Shu savolga birinchi javob beramiz. Ya'ni birlik aylanani chizganimizda bizga absissa o'qini biz atadik sinus alfa deb, ordinata o'qini esa, ya'ni absissa o'qini kosinus alfa deb atadik, ordinata o'qini esa sinus alfa deb atadik. Ya'ni bizga y o'qini sinus alfa, x o'qini kosinus alfa deb atadik. Shunda bizga teng bo'ladi, ya'ni Pifagor teoremasini oddiy qo'llaydigan bo'lsak, ya'ni birlik aylanani chizdim, oddiy to'g'ri burchakli uchburchak hosil qildim, ya'ni bir tomon bitta katetim sinus alfa, bitta katetim kosinus alfa, bitta katetim ya'ni gipotenuzam birga teng. Shundan Pifagor teoremasini qo'llaydigan bo'lsam, sin kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa birga teng. Ya'ni katetlarni kvadratlarining yig'indisi gipotenuzaning kvadratiga tengligidan sin kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa birlik kelib chiqadi. Keyingi asosiy trigonometrik ayniyatlarimizni ko'rib chiqamiz. Keyingisi sin alfa barobar a taqsim c, kosinus alfa barobar b taqsim c. Ya'ni a bilan b bizga katetlar berilganda tangens alfa barobar a taqsim b, katangens alfa barobar b taqsim a ga teng. Tangens alfa barobar bizga sin alfa taqsim kosinus alfalik kelib chiqadi bundan. Katangens alfa barobar esa bizga kosinus alfa taqsim sin alfalik kelib chiqadi. Tangens alfa ko'paytirilgan katangens alfani birligini keltirib chiqaramiz. Ya'ni tangens alfani yozamiz sin alfa taqsim kosinus alfa qilib. A katangens alfani esa kosinus alfa taqsim sin alfa qilib yozadigan bo'lsak, suratdagi kosinus alfa bilan mahrajdagi kosinus alfa qisqarib ketadi. Suratdagi sin alfa bilan mahrajdagi sin alfa qisqarib ketib, natijada 1 degan javob keladi. Ya'ni tangens alfa ko'paytirilgan katangens alfa birlik kelib chiqadi. Ya'ni tangens alfa ko'paytirilgan katangens alfa birligidan biz tangens alfani 1 taqsim katangens alfa qilib topib olishimiz mumkin. Keyingisi 1 plus tangens kvadrat alfa nimaga teng? 1 plus tangens kvadratni o'rniga qo'yadigan bo'lsam, sin kvadrat taqsim kosinus kvadrat. Endi 1 plus sin kvadrat taqsim kosinus kvadratga umumiy mahraj berib hisoblaydigan bo'lsam, ya'ni 1 plus sin kvadrat taqsim kosinus kvadrat barobar umumiy mahraj beradigan bo'lsam, kosinus kvadrat plus sin kvadrat suratda bo'ladi, mahrajda esa kosinus kvadrat bo'ladi. Tepadagi ifodam kosinus kvadrat plus sin kvadrat alfa bizga 1 ni beradi, ya'ni 1 taqsim kosinus kvadratli kelib chiqadi. Keyingisida bundan kosinus alfani ham topib olishimiz mumkin, ya'ni kosinus alfa barobar oddiy proporsiya amalini bajaradigan bo'lsak, 1 taqsim ilzosida 1 plus tangens kvadratli kelib chiqadi. Keyingisida 1 plus tangens kvadrat alfa nimaga teng? 1 plus katangens, ya'ni 1 plus katangens kvadrat alfa nimaga teng? 1 plus katangens kvadrat alfani, ya'ni 1 plus katangens kvadrat alfa o'rniga kosinus kvadrat alfa taqsim sin kvadrat alfa yozishim mumkin. Shunda bizga hosil bo'ladi 1 plus umumiy mahraj berib hisoblaydigan bo'lsam, kosinus kvadrat alfa plus sin kvadrat alfa taqsim sin kvadrat alfa kelib chiqadi. Demak, kosinus kvadrat alfa plus sin kvadrat alfa birlik kelib chiqsa, 1 taqsim sin kvadrat alfa kelib chiqdi. Demak, bundan sin alfani topadigan bo'lsam, 1 taqsim ilzosida 1 plus katangens kvadratli kelib chiqdi. Keyingisi sin kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa birga teng. Bundan oddiy almashtirish qilib kosinus kvadrat alfani ham topib olishim mumkin. Ya'ni kosinus kvadrat alfa barobar 1 minus sin kvadrat alfaga teng. Ya'ni bizda sinus berilgan bo'lsa kosinusni, kosinus berilgan bo'lsa sinusni bemalol topib olishimiz mumkin. Shunda kosinus alfa barobar ilzosida 1 minus sin kvadrat alfa kelib chiqdi. Bizga savol shunaqa savol berdi. Sinus alfa barobar 7 taqsim 25 ga biz topishimiz kerak, kosinus alfa bilan tangens alfani topishimiz kerak. Birinchi nima qilamiz? Sinus alfa borligidan kosinus alfani topib olamiz. Kosinus alfani topishim uchun ilzosida 1 minus sin kvadrat alfaga qo'ysam, ya'ni qisqa amallarni bajaradigan bo'lsam, ya'ni ildiz amallarini ilzosida 1 minus 7 ni kvadrat taqsim 25 ni kvadrati. Bunda kosinus alfa 24 taqsim 25 lik kelib chiqdi. Tangens alfa barobar sinus alfa taqsim kosinus alfa. Ya'ni sinus alfa o'rniga 7 taqsim 25, kosinus alfa o'rniga esa 24 taqsim 25 qo'yadigan bo'lsam, 7 taqsim 24 lik kelib chiqdi. Demak, bizga sinus alfa 7 taqsim 25 ga teng bo'lsa, sinus alfa 7 taqsim 25 ga teng bo'lsa, tangens alfamiz 7 taqsim 24 ga teng ekan, kosinus alfamiz esa 24 taqsim 25 ga tenglik kelib chiqdi. Keyingisi soddalashtiring, ifodani soddalashtiring deb savol berildi. Ya'ni sin kvadrat alfa ko'paytirilgan katangens kvadrat alfa plus 1 minus kosinus kvadrat alfa.
sin kvadrat alfa ko'paytirilgan kotangens kvadrat alfa plus 1 ni oddiy birinchi asosiy trigonometrik aniyatimizga qo'yadigan bo'lsam 1 taqsim sin kvadrat alfaligi ma'lum. Ya'ni sin kvadratlar bizda qisqarib ketyapti surat bilan mahraj bo'lib, ya'ni 1 minus kosinus kvadrat kelib chiqdi. 1 minus kosinus kvadrat esa bizga sin kvadrat alfani beradi. Bu ham asosiy trigonometrik aniyatga oid eng sodda soddalashtirish hisoblanadi. Demek keyingi misolimizni ko'radigan bo'lsak, sin 30 gradus barobar 1 taqsim 2, kosinus 60 gradus barobar 1 taqsim 2. Bizga sinus 60 gradusning qiymatini toping deb savol bergan bo'lsa, kosinus 60 gradusni asosiy trigonometrik aniyatdan ilzosida 1 minus kosinus kvadrat 60 gradus sifatida yozish mumkin. Ya'ni ilzosida 1 minus kosinus 60 gradus o'rniga berilgan qiymatini qo'yadigan bo'lsam, olib kelib, ya'ni 1 minus 1 taqsim 2 ning qavs kvadrati bo'ladi. Shunda hisoblaydigan bo'lsam, oddiy hisob-kitoblarni amalga oshiradigan bo'lsam, ilzosida 1 minus 1 taqsim 4 hosil bo'ladi. Ya'ni 1 taqsim 2 ning kvadrati 1 taqsim 4 ga teng. Shunda ilzosida 3 taqsim 4, ya'ni sinus 60 gradusli qiymat ilzosida 3 taqsim 2 lik kelib chiqadi. Kosinus 30 gradusni ham o'tish shunday hisoblasam bo'ladi. Bunda ilzosida 3 taqsim 2 lik kelib chiqadi. Ya'ni uni ham asosiy trigonometrik aniyat yordamida hisoblashim mumkin bemalol. Keyingisi bizga savol berildi. Sinus kosinus kvadrat 45 gradus plus sinus kvadrat 45 gradus birga teng. Ya'ni to'g'ri burchakli uchburchakda qaralganda ham teng tomonli, ya'ni teng tomonli yoki teng yonli to'g'ri burchakli uchburchak berildi. Radius birga teng bo'lgan, ya'ni asosiy trigonometrik aniyatdan hisoblaydigan misolimiz berildi. Ya'ni kosinus kvadrat 45 gradus plus sinus kvadrat 45 gradus birga teng. Bundan biz hisoblashimiz mumkin. Ya'ni kosinus kvadratni o'rniga, ya'ni buni bu tomonga olib o'tadigan bo'lsak, kosinus kvadratni 1 minus qilib olib o'tadigan bo'lsak, sinus kvadrat 45 gradus plus sinus kvadrat 45 gradus barobar 1 ga teng. Shundan 2 ta sinus kvadrat 45 gradus barobar 1 lik kelib chiqadi. Sinus kvadrat 45 gradusini topadigan bo'lsam, 1 taqsim 2 lik kelib chiqadi bizga. Ya'ni sinus kvadrat 45 gradusini kvadrat u yoqqa ildiz bo'lib o'tsa, ilzosida 2 taqsim 2 lik kelib chiqadi. Mahrajni irrasionallardan qutqarganda ilzosida 2 taqsim 2 kelib chiqdi. Demak, trigonometrik funksiyalarni yana jadvallar berilgan. Bu jadvallarni biz geometriyada ham, algebrada ham, trigonometriyaning asosiy joylarida ham, hamma joylarda qo'llaniladi. Buni biz o'quvchilar hammamiz yodlashimiz shart. Mana hech bo'lmasa 0 gradus, 30 gradus, 45 gradus, 60 gradus, 90 gradusgacha bo'lgan joylarni yodlashimiz kerak. Bugungi darsimiz ham sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr deb